Assalomu alaykum do'stlar. Bugun juma, barchangizga juma muborak bo'lsin. Do'stlar, akalarimiz telefon xaridlayapti. Qanaqa telefon olishyapti ekan? Sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Ketdik. Aka, yaxshimisiz? Aka har doim bizni kuzatar ekan, YouTube'da kuzatib borar ekan va bugun telefon olgani keldi. Bilasizlarmi, qanaqa telefon olgani keldi? Poco C40. Bilasizlarmi, batareykasi 6000 mAh batareykasi bor. Bu zaryad powerbank kerak emas. İkita olyapsizmi? Bu buni oldin olgandim, bunisi ikinci telefon. Aha, bu Redmi 12. İkinci telefonni xarid qilyapsiz. Magazin Bekmobildan. Qanday? Hozir onlayn ko'rib turgan podpischilarga tavsiya berasizmi? Albatta tavsiya beraman. Kep Bekmobildan olsin. Hozirgi kunda hamma magazinlarga kirib narxlari o'rganib chiqdim. Vladimirsk oblastidan keldim men. Oblastdan kelyapsiz. Ha, oblastdan. Ekab yo'q. Aka uchun like bos bos qo'yamiz. Hozir shu videoda izohda izoh qoldirasizlar. Siz qoldirgan izoh agar eng ko'p like yig'sa, ana shu kishiga bitta naushnik podarok qilamiz. Necha kun ichida? Necha kunning ichida? Davayta, bugun chislo necha ekan? Bugun 13. 13 oktyabr. To'g'rimi? Davayta 20 13 oktyabr bo'lsa 23 noyabr kuni. 13 noyabr kuni ronna bir oy kun ichida kimning kommentariyasi yaxshi like yig'sa, shunga bitta naushnik arg'i. Davayta naushnikni ko'rsatib o'tamiz. Eng qimmat naushnikdan beramiz mana. MT13 metallistik korpusda. Вообще мощный наушник, do'stlar. Kimning kommentariyasi eng ko'p like yig'sa, shunga podarka. Agar sizniki yig'ib qolsa, sizga podarka bo'ladi. Stoykada ishlaydigan bradlar bo'lsa, biron kommentariya yozib, hammadan like tib bosingizlar, videoga ham kommentariya. Kommentariyaga chiroyli yozing. Sizni inshaalloh podarka qiladi. Ko'rib turgan insonlar. Bo'ldi, kelingizlar Bekmobilga. Ha, tavsiya berasiz hammaga. Yana bitta savol, aviakassamizdan bilet xarid qilganmisiz? Yo'q abi. Hal olgan yo'qsiz. Do'stlar, aviakassa xizmati ham bor. Sizlarga O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston va boshqa davlatlarga arzon va ishonchli biletlar kerak bo'lsa, albatta magazin Bekmobildan xarid qilishlaringiz mumkin. Do'stlar, keyin harakat qilamiz. Har bir misol ishonib telefon qilgan insonga albatta arzon narxda bilet topib berishga harakat qilamiz. Albatta shu ko'rib turgan nomerlarga chiqishlaringiz mumkin. Aka, sizga kattakon rahmat. Tojikiston Papesh. Ronki yozib olamizda. Tojikiston Papesh deb. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Birinchi savolim, qaysi metrodan tashrif buyurdingiz? Bizlar metroda emas, Pat Moskva, Zavarovadan kelyapman, avtobusda. Potom Pat Moskva. Qancha vaqtda yetib keldingiz aka? 2 soat, 3 soatda yetib keldim. 2-3 soatda yetib, magazin Bekmobilga tashrif buyuradi. 2-3 soat yo'ldan. Akaga juda ham minnatdorchiligimiz bildirib qolamiz, chunki uzoq yo'ldan kelish o'zi menga misol bironta 3 soatlik yo'lga siz borib kelmaysiz. Lekin nasam deb bugun juda ham katta aksiyamiz bor. Chol istiklol podarka bo'ladi. Akaniki hurmat qilgani uchun dushi hurmatdalar. Akamiz Redmi A2 Plus olyapti. To'g'rimi? Shu telefonmi sizniki? Mana akamiz Redmi A2 Plus olyapti. Do'stlar, bu apparatikasi 3, xotirasi 64, narxi 6490 rubl plus chiqol stiklosi podarka. Yana bir narsani aytamiz. Bu telefon hozirgi kunda eng budjetli smartfonimiz hisobiga kiradi va juda ham ixcham va qulay uydagilarga, ota-onalarga podarka uchun juda ham narxi ham o'zimizga hamyonbop telefon. İkinci savolimiz, aka, magazin Bekmobil tavsiya berasizmi? Ko'rib turgan. Bekmobil tavsiya beramiz. Ham arzon, ham hamma narsasi ishonchli ekan. Vibrlarimiz qanday? Vibrlar yaxshimi? Vibrlar yaxshi, zo'r, udar. Udarmi? Udar, udar. Yana bitta savol, ko'plar so'rashadi. Endi narx navolari qanday ekan deb. Narx navolari ham yaxshi, arzon. Shunaqa boshqa joylarga qaraganda maksimum 2000 ga 5000 gacha farqi bor ekan. Shunda hammaga tavsiya qilamiz. Bu telefonni ukam uchun olyapman. Ukamga sovg'a bu. Ana shu kishining ukasi mana hurmat qilib akasi olyapti ekan. Ukangiz albatta ko'radi shu yerdan. Ko'radi, shu yerda. Gap yo'q. Mana shunday akangiz boridan faxrlansangiz bo'lar edi. Keyin yana bir narsa, nechinchi telefon bo'lyapti aka? Bu ikinci, üçüncü telefon. Üçüncü telefon. Verdin işte telefon o gelmez. Ondan oğlun kanaka telefon gelmez. Ondan aldım, bitti A12 aldım. A12 nasıl mı? Ya bu yemez, boşa. Doları bor ekan. Orqasidan tushmaysizlar yana. Aka, sizga kattakon rahmat, shuncha qoldirgan izohlaringiz uchun. Do'stlar, hammalaringiz magazin Bekmobilda kutib qolamiz. Sog' omon bo'lasizlar. Rahmat.